Ha, şimdi bonus iWater suvları degan kampaniya bor Farg'onadagi va shu kampaniyani nimasiga yozdim, shu adminiga. Bilim puldan muhim deyishdi. Ya'ni tajriba olgan ba'zi oddiy narsa yasab pul olgandan yaxshiroq deyishdi. Orqasini olsa tushmayapti bir-biriga. Kim hangi rastın yoktaşası? Üker işte. Bir yağını vaflatta yoktan cevap yeme yaptı. Yani Telegram gibi yazıyorsan soruşu yaptı. Lekin cevap yok. Azda ketken sonunda mı? Of ketgan ustoz. Of ketgan. Ha, bo'l, aytib olaman. Salom berib boshladim. Salom berib tanishtirib o'tman. Assalomu alaykum. Mani ismim Jasurbek G'iyosov. Men Korea bitiruvchisi bo'lib, hozirda grafik dizayn sohasida o'qidim va hozirda freelancer hisobida ishlayapman, uyda onlayn tarzda ishlayapman. Koreyaga kirishimdan avval bu sohada, ya'ni grafik dizayn sohasida qiziqishim bor edi, lekin unda asosiy nimalarim, ma'lumotlar yo'q edi. Misol uchun qaysi programmada yasaladi, qanday ishlar qilinishini haqida ma'lumotim yo'q edi. Keyin Korear akademiyasi haqida eshitdim. Keyin Korear akademiyasi shu do'stim o'qib chiqqan o'qigan edi va u menga maslahat berdi. Maslahat bergandan keyin men Korearni Telegram kanaliga a'zo bo'ldim va Koreardagi o'sha grafik dizayn sohasi darslarini o'rgandim. Keyin Korealga kelib, administratorga yozdirdik va natijada Xudoga shukr shu 3 oy davomida grafik dizayn sohasini o'rgandim. Grafik dizayn sohasida bizga Photoshop, Illustrator va Corel Draw programmalarini o'rgatishdi. Ustozim Davronbek Rahmonov ular menga juda yaxshi o'rgatishgani uchun Xudoga hozirda Telegramda, Telegram va Instagramda o'z sohamda yuribman. Maktab davrida o'qib yurgan vaqtimda shu grafik dizayn sohasiga qiziqardim, lekin uni nimaligini, hali shu grafik dizayn nimaligini ma'lumotim yo'q edi umuman. Misol uchun uni qaysi programmada yasalari, qanday saqlanib, boshqa ishlarni bilmas edim. Keyin maktabda o'qiganimizda bir kuni Muhammad Amin aka kelishdi. Bizga shu maktabimizda barcha shu sinflar uchun bitta vebinar berishdi hisobda. Bu vebinarda yaxshi o'tkazishdi, unda Koreyadagi hamma kasblarda darsliklar haqida ma'lumot berishdilar. Keyin oxirida aytishdiki, biz grant o'quvchi tanlab olamiz deyishdi. Ya'ni bitta grant o'quvchisini tanlab olamiz. Bunda sizlarga shu savol beriladi. Savolni yutgan odam grafik dizayn sohasi bo'yicha grant yutib oladi deyishdi. Shunda savollariga birinchi bo'lib Xudoga shukr javob berdim, men birinchi bo'lib va natijada grafik dizayn sohasiga kurslariga to'liq grant yutib oldim. O'tganimizdan keyin meni ro'yxatga olib yozib olishdi telefon nomerlarimda. Bir haftadan keyin menga telefon qilishdi. İşte, siz yutib olgan ekansiz va hozir kelishingiz mumkin deb dars kunlarini aytishdi. Men keldim. Darslar yaxshi bo'ldi. Boshlanishiga bizga o'sha noldan, ya'ni misol uchun kompyuterni o'sha Photoshopni ochishdan boshlab uni o'rnatish, barcha shu programmalarni, unga kerakli bo'lgan narsalarni o'rgatishdi. Keyin yana bizga dars davomida 3 oy o'qidik. 3 oy davomida bizga Adobe Photoshop, Illustrator va Corel Draw programmalarini o'rgatishdi. Bu sohada bu programmalar ancha menga boshlanishiga qiyin bo'ldi, chunki o'zim bilmagan sohamda, o'zim bilmagan programmalarni o'rganish qiyin bo'ladi ekan. Lekin Davron aka ustozimizni sa'y harakatlar natijasida biz yaxshi o'rgandim, Xudoga shukr. Unda bizga nima o'rgatishdi? Bizga birinchi bo'lib grafik dizayn sohasi kelib chiqishi, unga qanaqa narsalar, qanday programma ishlatilishi va unga kompyuterga qanaqa kompyuter olish kerakligi, hattoki o'sha programmani ko'taradigan programma bo'lishi kerak, kompyuter bo'lishi kerak, ularni ham o'rgatishdi. Keyin biz dars davomida har bir oyda nima qildik? Imtihon olindi. Shu o'zimizni qilgan ishlarimiz bo'yicha imtihon olindi. Unda ham yuqori o'sha o'rinlarni egalladim guruhlar orasida. Keyin 2 oy o'tgandan keyin, ya'ni darsimiz 2 oy 1 oy qolganda, tugashiga 1 oy qolganda men sekin nima desam ekan,
o'zimga portfolio yasashni boshladim. Ya'ni ustozim portfolio kerak baribir. Bitirib oq, o'qishni bitirib oq, ishga kiramizlar deyishdi. Chunki baribir sizlarga portfolio kerak bo'lib, uni qanday yuritish, qanday tayyorlash, u nimaligi va boshqa narsa o'rgatishdi. Mana shunda Bonus iWater suvlari degan kompaniya bor Farg'onadagi va shu kompaniyani nimasiga yozdim, shu adminiga yozdimki, shu mana shunaqa sohada o'qiyman, shu yerda o'qiyman, lekin menga portfolio kerak oldim dedim. Ya'ni sizga ma'lum bir muddat yo bo'lsa biror ishingizni tekin yasab beraman. Agar yoqsa olasiz, yoqmasa bemalol nima qilishingiz mumkin. Bu narsa pul olinmaydi dedim. U boshlig'i yana yaxshi ekan, ular olishdi, menejerlari. Keyin bitta ikkita ish qilib ko'rdim. Boshida o'xshamadi lekin. Keyin ustozimga ko'rsatib, shunaqa holatni tushuntirdim. Keyin ular menga feedback berishdi. Uni ko'rdimda keyin yasagandan uje nimadan o'tdi, tasdiqdan o'tdi. Ya'ni shu vodiy suvlarini shu kanaliga ishlarni tashlanishni boshladi. Va bu o'zimga nima bo'ldi? O'zimga portfolio yasashimga imkon bo'ldi. Ma'lum bir vaqtdan keyin o'qishni bitirdik. Biz onamiz yashash dizayn sohasini tugatdik darslarda. Keyin u odam uje aytishdiki, pul to'lashni boshlashdi. Ya'ni qilgan ishlarim uchun pul olishni boshladim. U mana shu birinchi ishim edi, shu vodiy suvlarini Telegram va Instagram nimalar kanallariga rasm yasab berdim. U birinchi ishim edi. Undan keyin yana o'sha o'zimda ishimda shu bonsai water suvlariga qildim. Keyin orada logo yasashga o'tdim. Logo makerlik, ya'ni Tinglabot bilan o'sha vodiy suvlarini keyin ham vodiy suvlari degan kompaniya, o'sha ikkita kompaniyaga logo yasab ko'rdim. Bu logolarda o'sha ularga ham birinchi o'zim yozdim, ya'ni shu sizlarga narsa yasab bermoqchiman. Agar yoqsa dedim, olasizlar, yoqmasa bemalol ishlatmasliklari mumkin deganda, bu ishim ularga yoqishdi. Yoqdi ikkala ishim ham. Tinglabot bilan vodiy suvlariga undan shu illyustratorda yasadim. Keyin uni qanaqa bo'lishi, ya'ni mokaplarga qo'yib ko'rsatganimda, u odamlarga, shu menejerlariga yoqdi, bu ikkala ishim ham yoqdi. Yoqqandan keyin baribir ularda o'zlarini ko'ngillari bo'lmadimi, ma'lum miqdorda pul tashlab berishdi plastik kartamga va hozirda shu uchala keyin to'rtta to'rtinchi nimani ham topdim, klientimni topdim. Ular shu o'zlarini printer chiqaradigan shu narsalar kompaniyalari bor, shunaqa nimada narsa chiqarishadi. Keyin ulardan shu to'rtta bo'ldi, уже hozir xudoga shukr shu to'rtta nimadan odamdan zakaz oltiribman, onlayn freelancer bo'lib ishlayapman. Oylikka bas, nima desam ekan, qilgan ishimga, yasagan narsamga pul olyapman. Keyin orada darslikda kurslarni bitirgunimcha ustozimga shogirddan bo'ldim. Ya'ni ustozim sizni shogirdlikka olaman deyishdi. Keyin man bilan birga yurib, shu qilgan ishlarimni, bu narsalarimni ko'rasiz, o'rganasiz deyishdi. Shu shogirdlik davrlarida shu Bonus iWater suvlariga shu yozib portfolio yasadim. Ustozim bilan shu ishlarimni qilganligi natijasida ularga ham so'rashimga oson bo'ldi. Darsdan tashqari vaqtda ham bemalol ustozimdan so'rashim mumkin bo'ldi. Shogird bo'lmagan bolalarga to'g'risi ular faqat darsga kelib, yoki Telegramdan ustozga yozib maslahat olishdi. Man bag'da ustozim bilan yuzma-yuz bo'lib ular bilan birga ishlab narsa o'rgangan natijasida menga yaxshigina imkoniyat bo'ldiki, ustozim bilan birga ishladim. Xo'p, hozir darslikda sentyabr oyida tugatgan bo'lsak, hozir o'qishga kirdim. Xudoga shukr, o'qishga insta o'qiyapman. Shu insta o'qigan o'qishim davomida ham bu grafikdan sohasini tashlab qo'ymadim. Ya'ni ham o'qidim, ham onlayn ishladim. Ya'ni aytmoqchimanki, bu sohada bemalol xohlagan vaziyatingizda, xohlagan misol uchun borib kelishim qiyin bo'ladi, offline ishlasam bo'lmaydi deydigan odamga ham bemalol tushadi bu grafik dizayn sohasi. Ya'ni u uyda onlayn o'tirib, uyda bemalol kreslongizda, o'zingiz xonangizda o'tirib ham bemalol ishlayverasiz. Keyin bizda shu 4-5 oy, 6 oy davomida hozir tajribam bor, xudoga shukr. Portfolioim bor va hozirda deyarli middle designerman deb hisoblay olaman o'zimni. Dars davomida va ishlash davomida kelgan qiyinchiliklaringa keladigan bo'lsa, ular to'g'risi bor edi, anchagina topildi. Ya'ni boshlatgan deb programma o'rganishimda eng birinchi bosqichida yangi kelganimda kompyuterga o'tirdim. Photoshop'da menga o'rgatishdi, qanaqa ishlatishdi. Dars bo'lyapti-da, men dars vaziyatda ustozimdan qolib ketyapman. Ya'ni bu narsani tushuntirishyapti-da, men uni kompyuterda qilolmayapman shu narsani. Shu o'rgatgan narsalarni.
Keyin qarabsizki, o'sha sekin-sekin qolib ketyapman gruppadan. Keyin ustozimga aytdimki, o'sha qo'shimcha nima olishim kerak, dars olishim kerak deganga o'xshab, ustoz bilan qo'shimcha ishlar ekan. Ustozimiz uje o'rgatishdi menga yana, u darsdan tashqari. Va buning natijasi Photoshop bilan Illustratorda mukammal o'rgandim. Barcha nimalarni, funksiyalarini o'rgandim. Keyin darsda xarasi aytgani bir oyda imtihon bo'ldi. O'sha imtihon bo'lganda agar ustozimni o'rganmaganimda, qolib ketyapman demaganimda, o'sha imtihonni yiqilgan bo'lardim. Yaxshiyamki, o'sha o'rganganim va ustozimdan so'raganim bo'ldi. Keyin ishga kirish masalasida deyarli qiyinchilik bo'lmadi, chunki aytgandek, portfolio yig'ib turgan, o'sha tekinga ishlayotgan odami menga pul berishini aytdi. Ya'ni qilgan ishimga maosh to'lashini aytgani uchun menga ish topish qiyin bo'lmadi. Keyin qolgan klientlarimni yangi o'sha mijozlarni topishimda ham juda katta qiyinchilik bo'lmadi, chunki ularga ham avval sizga bitta ishni ko'rsatadilar, nimaga qodirligini, nima yasab olishimni aytadilar, keyin ular menga maosh to'laysizlar. Keyin ular bo'pti deyish, ruxsat berishdi, rozi bo'lishdi. Keyin yasadim, ularga yoqdi va shu bilan maosh olishni boshladim. Keyin orada ba'zi vaziyatlar bo'ldiki, yaxshi inson bo'lib qoldim va shu bitta klientim, shu yaxshi akada anchagina birinchi klientlarimdan deb hisoblashim mumkin. Shu oylikda maoshingizni oxirida to'laymiz, rozi iloji bor rozi bo'lasizmi deyishgan edi. Men ham rozi bo'lganman. Keyin bir oy ishladim, oyni oxirida to'laymiz deyishganda, o'zi oyni oxiri bo'ldi, yozsam javob kelmayapti. Ya'ni Telegramga yozyapman, ko'rishyapti, lekin javob yo'q. Keyin hamma dedim, bu vaziyat bo'lmasa kerak, imkoniyat bo'lmasa kerak dedim, kutamiz dedim. Yana bir haftadan keyin yozdim, yana javob kelmadi. Yana kutdim, va keyin javob yozmayapti. Qarasiz, telefon nomeri ham ko'rinmaydi odamda. Shu bilan qarasizki, hozircha umid qilyapman. Berishlariga, Xudo xohlasa, berishadi deb umid qilaman hozir. Otilmaganmi, ishkal bo'lgan, taxmin qilganimni noto'g'ri qilganman. İş devamında mende hem bitti bazı kençliği bulup kaldı. Yani o adam aşırı klienti. Mücazım ben geçti ki vizit kese verildi işte. Ben onu liske koyup yani lisine lis kılıp çıkartıp bulamadı işte. Hop dedim de ki liske tayarla verdim. İki tamam buladı bilseler. Misal için lise bu tamamı arka tarafı. Ben aldı yani arkası yani tayarla verdim o akiye. Ki o adam taş aşırı da çıkarıştı işte. Man oldindan bilishgani uchun sira azali ikkilamasdan chiqarishardi. Lekin qarabsizki, o'sha polni bir asha bir 2 marta 30 ta list amalda qalin nimalarda ishlatishgan, qimmatini ishlatishgan. Qarabsizki, listi bo'lsa, orqasi bilan olsa tushmayapti bir-biriga. Keyin menga rasmga yozib tashlashdi, uka deyishdi, bu yog'ini boplab qo'yibsiz, misol uchun. Bag'ni olsam, vizitkani yarmi bu tarafda, yarmi u tarafda. Noto'g'ri tushyapti razmeriga deyishdi. Shu bilan qarabsizki, mana buni nima qilmagan ekanman, o'ylamaganman. Shu bilan bir 30 listni bekorga uvol qildim. Keyin yaxshi aka, lekin ishladik baribir birlar, hali ham ishlayapmiz. Xudo yashiyor, qilib berib turibman narsalarini. Shu bittagina shu tajriba bo'ldi menga, ya'ni listni orqasidan oldini tekshirib olish kerak ekan. Keyin manda bitta vaziyat bo'ldiki, shu juda qiyin vaziyat bo'ldi, ya'ni pul yoki bilim degan. Kanal a'zosi, kanal admini yozdiki, yangi kelin, yangi mijoz. Shunaqa dizayn yasash kerak bizga deyishdi. Xizmat haqi beriladi deyishdi. Keyin bo'pti deb yasab berdim. Lekin u ish u dizayncha oddiyroq edi. Ya'ni bitta o'sha oddiy rasmni qo'yib, unga tekst va logolar qo'yib bersa bo'ldi. U dizayn yoqishdi, yoqdi, egasiga, adminga yoqdi. Pul to'laymiz deyishdi. Haqini beramiz deyishdi. Keyin xuddi shunaqa rasm bo'lishi kerak, shunaqa sifatdagi bo'lishi kerak deyishdi. Lekin u rasmlar juda oddiyda, ya'ni misol uchun 15-20 mingta bemalol bitta yengil yengil yasab qo'ysa bo'ladi. U ishni har kuni yasash kerak, aytishdiki, har kuni yasab berasizda, kunlik tashlaymiz dedi. Xizmat haqi beramiz dedi. Lekin dizayn oddiy. Keyin shu vaziyatda ustozimga qildim, yozdim, so'ng Telegramda yozdim. Shu ustoz bilan shunaqa vaziyat bo'lyapti. Oddiy dizayn qilyapman-u, lekin nima bo'lyapti? Shu doim yasayapman, lekin dizayn oddiy bo'lgani uchun tajriba bo'lmayapti. Bir bor narsa o'rganmayapman dedim. Shu vaziyatda qanaqa yo'l tutishni berasiz desam, aytishdiki, bitta gap aytishdi. Bilim puldan muhim deyishdi. Ya'ni tajriba olgan, ba'da oddiy narsa yasab pul olgandan yaxshiroq deyishdi.
bu gaplarni shu bitta gaplarni tushundimki, ba'zi oddiy dizayn yasagandan ko'pgina oddiy dizayn sifatida yasagandan ko'ra bittagina zo'r qilib, yaxshi qilib, mukammal qilib yasagan, bittagina bo'lsa ham ba'zi tajrib olgan, bir narsa o'rgangan, shu funksiyasini Photoshopda bitta funksiyasini undan yaxshiroq o'rgangan, yaxshi deyishdi. Ya'ni shu bilan o'zimga shu tajriba bo'ldiki, oddiy dizayn yasamaslikka ko'p bo'lsa ham, kam bo'lsa ham shu oddiy dizayn yasamaslikka, lekin zo'r qilib dizayn yasashlikka, ya'ni undan zo'rini qilib, misol uchun ko'pchilik mukammal dizayn yasashdi, undan ilm o'rganishimni o'zimga maqsad qilib oldim. Shu sababli agar ustozim bo'lmaganda shu narsani, shu oddiy narsa yasab, pul topib shunaqa yurgan bo'lardim. Xudoga shukr, mana hozir endi yaxshi dizayn qilyapman va kam bo'lsa ham baribir o'rganyapman bitta narsani shu dizaynlarimdan. Yana nariga bitta mijozim yozishdi. Ya'ni o'sha aytganda, oldin aytdim, vizitkasi bergan mijozim dedim. Ular aytishdiki, shu narsa yasab berish kerak deyishdi. Ya'ni bannerga, o'sha saytsanga 120 mlik banner yasash kerak deyishdi. Uni dizaynni qilishingiz kerak edi. Ha, bo'lsa dedim, endi unda o'sha kompyuterimda imkoniyatni hisobga olmagan ekanman. Yasash davomida qiyinchilikka duch keldim. Ya'ni kompyuterimcha kuchsizroq bo'lgani uchun yasashda o'sha Photoshopni yasayotganimda ba'da bitta funksiyani bosgandan keyin kutyapman u funksiyani bajarib bo'lishini kutib sabr ichida shu 4 soatlarda yasadim. Ungacha kompyuterim zaryadini ham almashtirib yasadimda shu narsani o'sha oddiy saqlanib qolsa bo'ladi kompyuterda, Photoshopda bitta yengil qilib saqlanib qolsa bo'ladi, u rasmni sifat kamroq bo'ladi, lekin ko'rsa bo'ladi uni yasab keyin o'sha nimaga yozdim, adminga yozdim, o'sha chiqarilgan mijozimga yozdim, shu dizayn bo'ladim dedim, ko'rsatdim, feedback oldim, uni to'g'riladim. Keyin uni olishdida bo'ldi deyishdi, manga shu nimasini tashlab bering, faylini tashlab bering deyishdi. Uni hali fayl qilmasangiz, u rasmni oddiy rasm qilib qo'ygan fayl qilsangiz sifatli chiqadi, unisiga bannerga. Keyin bo'ldi dedimda, kompyuterga ochib, Photoshopni ochib uni fayl qildim. Qilaman desam shu kompyuter ko'tarmayapti, shu rasmni yasalmayapti. Sifati kam bo'lyapti, kam yasalyapti, lekin 100% sifatda qilib yasalmayapti. Shu vaziyatda уже o'yladimki, kompyuterim bo'ldi, уже tugadi. Yasalmayman bu nimani, mijozni ketkizdim deb o'ylaganda, o'sha bitta do'stim bor edi, ismi Ro'zixonat. Unda уже bilardimki, kompyuter olganini bilardim, aytdi menga, shu ancha kuchli kompyuter olgan edi. Уже сразу u do'stimga Telegramdan Photoshopdagi variantini tashladim, shu dizaynni Photoshopdagi variantini tashladimda uni aytdim shu do'stimga. Ana shu ikkala PC'da shu Photoshop variantidagi fayllarni oching o'zingizda dedim. Tezda uni manga shu saqlanib qolish 100% sifatida menga tashlang dedim. Yaxshi, bo'lsa ham nima ekan, bo'sh ekan. Tezda yasadi-da, uni menga tashladi. Ba'zan mijozim kutishga ulgurmadi-da, tezda bo'lib ketdi hammasi. Bir soatda, yarim soatda qilib bo'ldik u ishni. Tashladimda, u klinikka tashladim. Ya'ni bo'ldi deb o'sha faylini qabul qilib oldi, shundan rozi bo'ldi. Agar u do'stim bo'lmaganda, uni shu bo'sh bo'lmaganda, kompyuter bo'lganda, o'zi bo'sh bo'lmaganda shu rasmni уже vaqtida tashlab berolmas edim klinikka, mijozga yasab berolmas edim. Shu vaziyatda do'stim bilan do'stim tufayli qutulib qoldim qiyin vaziyatda. Ishga kirishda kerak bo'ladigan narsalar, ya'ni ishga kirayotganingizda kerak bo'ladigan narsalar bor. Lekin men o'zim hali ishga suhbat bilan kirmaganman, ya'ni ishim oylik emas, ya'ni freelancer bo'lib ishlayman. Kim menga zakaz bersa ishlayveraman. Lekin agar oylikka kiradigan, ya'ni birta joyda shu doim o'tirib offline ishlaydigan bo'lsangiz, doim albatta suhbat bo'ladi. Suhbat davomida sizga suhbatga kirishingizdan oldin ham sizga kerak bo'lgan narsalar bo'ladi. Misol uchun ishga olish uchun, ishga olish uchun suhbat qiladi, suhbatga kirishingiz uchun ham narsa kerak. Misol uchun любой ishga kirishingizdan oldin shu rezyumesi kerak bo'ladi, ya'ni har bir odamni ishchini o'zini rezyumesi, ya'ni qaysi ishda ishlaydi, kim bo'lib ishlaydi, qanaqa sohalarni biladi, yoki qanaqa tillarni, o'zini haqidagi ma'lumot bo'ladi shu rezyumeda. Keyin rezyume asosiysi sizda shu programmangiz, ya'ni qayerda kim bo'lish o'z haqingizda qisqacha ma'lumot bo'ladi. Sizni ishlagan programmalaringiz qanchalik bilasiz, yo bo'lmasa hastalarni bilasiz. Shu narsalardan rezyumega kirish mumkin. Keyin ishga kirayotganda ko'pchilik suhbat bo'ladi. Suhbatda ko'pchilik odam bilan ko'p gaplashmagani uchun, yaxshi boshlab odamlar bilan oldindan gaplashib kelmagani uchun ishga kirayotganda suhbat davomida sizcha nima desam ekan, kelishmovchilikmi,
tilini topar mıydı odamda? Yani o odamdan kirish ketar mıydı? O odamdan gaplashib ketar mıydı? Uyalish mumkin yo bo'lmasa shu savollariga duduqlanib, shunga o'xshagan narsa berishi ham shunaqa muloqotidan ham o'zi nima bo'ladi? Shu imtihonda shu suhbat qilayotgan odamga ta'sir qiladi. Shu narsa ishga kirayotganingizda muammo bo'lishi mumkin. Keyin yana ikkinchisi bu o'zga bog'liq ikkinchisi, ya'ni sizni ish tajribangizga. Ya'ni tajribangiz bo'lmasa, ishga kirganingiz bilan baribir ishlamaysiz. Baribir bu ishda jicha bo'lsa ham ishlagan bo'lishingiz kerak. Ya'ni grajdan sohasi bo'lsa, hech bo'lmasa kichkinagina bo'lsa ham portfolioingiz bo'lishi kerak. Portfolio bo'lmasa ishga kirish ehtimolingiz juda kam bo'ladi. Baribir bu joyga kirganingizda ham rezyume so'raydi, portfolio so'raydi. Agar rezyumeni bersangiz, u portfolio bo'lmasa-yu, u nima qiladi? Siz yasagan narsangizni ko'rsatasiz. Mana shu narsani men yasaganman, bu narsani men ko'rsatganman, bu odam qilgan ishon bo'lgan deb ko'rsatsangiz, keyin sizni ish oluvchi sizni ishga oladi. Agar portfolio bo'lmasa, уже ishga kirish degan narsa, masalan, ishga kirish foizi, kiralish foizi kamayib ketadi. Ya'ni kerak narsasi rezyume, portfolio, yaxshi muloqot qilishingiz kerak. Muomalangiz yaxshi bo'lishi kerak. Shu narsa bilan ishga kirishingiz oson bo'ladi. Ya'ni ishga kiralmaydigan, ish topolmayapman deydigan grafik dizaynerlar bo'ladi. Ularga kichkina maslahatim bo'lishi mumkin. Ya'ni ishga kirishingizda portfolio oling, muomala yaxshi bo'lsin, bo'ldi. Shu asosiy narsa. Boshqa narsa unaqa qo'shimcha tanish bilish, agar hollar, ukka hollar unaqa bo'lish shart emas. Portfolio, rezyume, yaxshi muomala bo'ldi. Shu bilan ishga kirishingiz mumkin. Keyin kirganingizdan keyin ham baribir shu portfolioga yarasha ish qilishingiz kerak. Ya'ni sifatli narsa yasab qo'yib, ba'zan u mijozingizni ko'ngli sovutmasligingiz kerak. Shu narsa sizni ishingizni davomiyligini ta'minlaydi. Rezyume, portfolio bilan muomala sizni ishga kirishingizni ta'minlaydi. Shu hamma darajaga yetishim, shu dizaynerlik orqasidan maosh topishim, oylik topishim, pul topishim bu hammasi eng boshida, eng birinchi qadamim baribir shu Kuriyer akademiyasiga kelishim, undan ro'yxatga o'tishim. Aytoqdek kelishim bo'lmaydi-ku. Granit to'ladimi? Shu dizaynerlik sohasida ishli bo'lishim, freelancer bo'lib ishlashim, maosh topishim hammasi eng birinchi boshidagi qadamim baribir shu Kuriyer akademiyasida bo'lgan ta'limim, Kuriyer akademiyasi olgan bilimim sababchi bo'lgan. Ya'ni shu Kuriyer akademiyasini rahbarlash Muhammad Emin aka kelib biz maktabga kelishmaganda, webinar o'tishmaganda, grantni e'lon qilishmaganda baribir Kuriyer haqida bilmas edim. Menga u narsadan o'sha grafik dizaynni o'rgana olmas edim. Baribir shu yoshligimda shu nima deydi, orzuim bo'lib qolib ketardi. Shu bilan nima deyishim mumkin, baribir Kuriyerga kelib grant o'qiysizmi, baribir pulga o'qiysizmi, любой joydan ikkala yo'lda ham baribir sizga bilimni zo'r o'rgatishadi. O'zingizni sohangizni, o'zingizni yo'nalishlaringizni hammasini mukammal o'rgatishadi, programmalarni o'rgatishadi. Undan tashqari shogird tutsangiz agar o'qituvchingizga, u nur ustiga alo nur bo'ladi. Ya'ni o'rganasiz, baribir ishga kirishingizda, любой ishingizda ham baribir so'rash kerak bo'ladi ustozdan. Shu vaziyatda sizga yordam bo'ladiki, ustoz bilan yonma-yon bo'lib, undan so'rashingiz mumkin bo'ladi, undan o'rganishingiz bo'ladi. Shu narsa Kuriyerdagi yaxshi eng masalan o'zidan ajralib turadigan narsasi shu hisoblanadi. Va aytishim mumkin, hamma do'stimga shu dizayn sohasiga qiziqadimi, ITmi, dasturlashmi, hamma sohaga qiziqasizmi, Kuriyerga keling, Kuriyer bilan yuting. Mana. Bo'ldi, qo'shib qo'yaman.